Auskultatsiya bu fonendoskop yoki stetoskop yordamida yurakni, o'pkani hamda ichki organlarni eshitish demakdir. Unda biz auskultatsiya sersadan boshlaymiz. Auskultatsiya sersada 5 ta tochka muhim rol o'ynaydi. Birinchi tochka bu mitralniy klapan, ikkinchi tochka esa artalniy klapan, uchinchi tochka klapan ligosniy arteriya, to'rtinchi tochka bu трехстворчатый klapan, beshinchi tochka botkina erba.